Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida tayyor fundamentlanib turgan joy o'rin. 50 taraf fasadi 30 metr. Bu yerda склад yoki bir законный uy, ikki этаж solsangizlar, общем мощный ketadi. Adresi, lokatsiyasi законный da joylashgan. Qaranglar, tok, suv, gaz, hamma narsa bor. Yering, uying, joying narsa, dokumenti tayyor. Notariusga shik odlaringiz o'tadi. Mana qaranglar, dokument ishlangan. Adres qaranglar, Vishki, To'rtko'l tumani Vishkisi, toza kadastrning bu yerda, yo'li bo'yida. Toza kadastr To'rtko'l tumani. Bu yerda To'rtko'l tumanini temir yo'l vokzali bor. Fundamentlangan. İbanda molxonaga netilib, misdan tashlab ketilgan. Tayyor. O'rtoqlar, ekranda nomer qo'yaman. Kimda kim joy salaman, endi joy narsada yer haqida qiziqib yurgan bo'lsangizlar, bemalol shu videoni shu insonga jo'natinglar. Aytilish bahosi maydonning shu 10 sotdan ziyod ekan. 20 ming dollar aytilib turibdi. Lekin kelishib beriladi. Telefonda, xudo xohlasa, sunnatini narsa qilib o'tib beradilar. Kelishib olaverasizlar. Bir dona like bosib, yer, joy o'rin qidirib yurganlar shu videoni jo'natib qo'yinglar.